behayo kiyinib yurishlikni madaniyat deb biladigan o'qituvchining qo'lida bo'lsa, bolangiz o'sha narsani madaniyat deb biladi. Avratlarni yopib, qizlarimiz hayosi bilan, ibosi bilan ko'chada yurishligini bu qaloqlikning alomati deydigan muallimaning qo'lida bo'lsa, bularga nisbatan qarashim shunaqa bo'ladi. O'qituvchi, muallim, murabbiy tarbiya beradigan qanaqa odam bo'lsa, o'quvchilar ham xuddi shularda. Allohga maqtovlar bo'lsin. Allohning izni bilan mana shunday bir yaxshi insonlar tomonidan ehsonlar bo'lib kelyapti. Alloh har biringizlar ehsoningizni qabul qilmasin. Sizlarga bir narsani aytib o'tyapmiz. Bunday mehrga muhtoj ukalarimizni mana maktab kelayotganligi uchun maktab kiyimlariga kimda-kim yordam bermoqchi bo'lsa, sumkalariga, daftarlariga yordam bermoqchi bo'lsanglar, mana bizlarga aloqaga chiqinglar. 200 dan oshiq bolajonlarimiz bor. Hurmatli akalar, sizlar olib bergan narsani 1 yil, 2 yil xursand bo'lib kiyishlik mumkin. Kelinglar, bularni xursand bo'lishligiga har birimiz sababchi bo'laylik. Mana 704 bilan 79 74 79 telefon nomerida WhatsApplarimiz bor. Chunki 15-20 avgust kunlari shularga kiyim kechak, daftar, ruchka, sumkalar olmoqchimiz. Ha, bilamiz, har bir insonda mumkinchiligi bor. Hech bo'lmasa videoni tarqatib, hech bo'lmasa duo qilib yoki o'zingizlar pulingizlar bilan yordam berishingizni iltimos qilamiz. Alloh taolo o'zi ajrlagan bo'lsin. Har bitta odam Alloh unga bir farzand bergan bo'lsa, yediradi, ichiradi, kiydiradi. Uni bir uy bilan ta'minlaydi va boshqa ishlar bilan, boshqa ishlar bilan ovora bo'ladi. Ammo zoyi qilishlik qaysi? Zoyi qilishlik degani shu oila a'zolarini, farzandlariga Allohni tanitmasligi, dinni o'rgatmasligi. Mana shu narsa kishi o'zini oila a'zolarini zoyi qildi deb tushuniladi. Ya'ni qaytarib aytamiz, yediradi, ichiradi, kiydiradi, dunyosini ta'minlaydi-yu, ammo iymoni, e'tiqodi, aqidasini, tarbiyasiga e'tibor bermaydi. Agar kim shunday qilgan bo'lsa, demak bu kishi uchun yetarli gunoh shu ish. Otalar o'zini farzandlarini yaxshi ko'rishligi Alloh taolo ularning tabiatiga qo'ygan bir xususiyat. Ota borki yaxshi ko'radi bolasini. Bu tabiatda bor narsa. Masalan, tabiatingizda bor qilgan ish uchun shu ishni qilsangiz ajr olasizmi yo'qmi? Masalan, kechki ovqatni qilib yesangiz, shunga savob bormi sizga? Yoki sovqotib ketdingiz, ustingizni yopib oldingiz. Savob bormi yo'qmi? Bunga savob yo'q. Sog'liqni saqlash vazirligi buyruq chiqardi. Har kuni kechki payt 8:00 ovqat qilib yeyilsin dedi. Bu kulgili narsa bu, chunki bu narsani buyurmasang o'zi hamma qilaveradigan ish bu. Demak, otalar bolalarini yaxshi ko'rishligi ularda tabiatida bor. Xohlaydimi, xohlamaydimi ota bolasini yaxshi ko'radi. Bu ota olimmi, johilmi, musulmonmi, kofirmi, shaharlimi, sahroymi farqi yo'q. Otami bolasini yaxshi ko'raveradi. Masalan, yosh bolalarni bir kasalxonasiga borsangiz, bolasi og'riyotgan ona yig'laydi. Bu ona musulmonmi, kofirmi, qaysi millat vakili, buni farqi yo'q. Chunki onaning qalbida ham bolaga nisbatan muhabbat albatta bor. Demak, inson o'zini tabiatida bor bo'lgan ishlarni qilganiga ajr olmaydi, balki tabiatida yo'q bo'lgan narsalarni qilganiga ajr oladi. Otalar farzandlarni yaxshi ko'rishligi tabiat. Ammo farzandlar otalarini yaxshi ko'rishligi taklif. Farzandni qalbida ota-onasiga nisbatan muhabbat bo'lishi, ularni yaxshi ko'rishligi shariatni farzandlarga ustiga qo'ygan taklifi. Bu narsa uchun ajr oladi. Bu narsa uchun ajr oladi. Qachon uni tarbiya qilganiga savob oladi? Qachoniki diniga, e'tiqodiga, aqidasiga e'tibor qilsa, namoziga qarasa, ibodatiga qarasa, shunda farzandiga inoyat qilganligiga ajr oladi. Demak, ota faqatgina agar bolasini sog'ligi, kiyimi, ta'minotini e'tiboriga e'tibor qilsa, dinini, axloqini, tarbiyasini be'tibor qoldiradigan bo'lsa, bu narsa uchun ajr olmaydi. Shuning uchun bolalar haqida Qur'onda bitta oyat keladi. Astagfirullah. Bolalarni inoyat qilish to'g'risida. Yusikumullohu fi avladikum lizzakari mithlu hazzil unsayayn.
yani şu miras verişliği de farzantlarına bir Allah-u Teala yakşilik kılıçlığını vasiyet kıladı. Yani Allah farzantlarınızın tekişliği miras hakkı da bir oğul için iki kız ölüşü beraber de miras verişini amr kılır. Balalar hakkı da bitti ayet var. Yani iki kız balanın ölüşü bitti oğul balge verildi. Yaş balalarına bana şu farzantlarına miras bölüşlüğü de adaletli bulurlar dedi. Başka ayet yok farzant hakkı da. Çünkü farzantga bo'lgan muhabbat aytdik, insonni tabiatida öz-özidan bor narsa. Ammo farzand ota-onasini yaxshi ko'rishi, ularning xizmatida turishligi bu endi taklif. Ya'ni bu ibodat bu. Demak, inson farzandi tabiatida yo'q bu narsa. Astag'firulloh. Wa qada robbuka alla ta'budu illa iyya va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota-onaga yaxshilik qilishlaringizni amr etdi. Imma yablug'anna 'indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uff wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Agar ularning, ya'ni ota-onalaringizning birovi yoki har ikkisi sizni qo'l ostingizda keksalik yoshga yetsa, ulg'ayganingizda farzandlar ota-onalar qarib sizlarni qo'lingizda turgan bo'lsa, ikkalasi yoki bittasi ularga qarab uf tortmang. Va ularning so'zlarini qaytarmang va ularga doim yaxshi so'z ayting. Bu endi buyruq. Ota-onasini inoyat qilishligi, xizmatida turishi, ularga uf demasligi, ularga lutf bilan muomala qilishi bu endi ibodat. Bu narsa uchun farzand Alloh azza va jalladan ajr savob oladi. Chunki aytayapmiz, farzandi tabiatida yo'q bu narsa. Tabiatiga joylanmagan. Xolasi ota-onasiga qaramay qo'yishi ham mumkin. Urushi ham mumkin. Tashlab ketishi ham mumkin. Chunki bu narsa uni tabiatida yo'q. Kech payt kelasiz. Bolalar ovqat yeyishdimi? Yeyishdi. Darsini qilishdimi? Qilishdi. Isti Qur'on yotishdimi? Yotishdi. Yaxshi. Namoz ichi. Namoz ichi. Hozirgi qilgan muruvvatingizga ajri yo'q. Hozirgi so'ragan narsalaringizga mukofot olmaysiz. Allohni eslatmaganligingizga, Allohning ibodatiga beparvo bo'lganiga agar innamay qoladigan bo'lsangiz, gunohkor bo'lasiz. Demak, ota bolasiga berishi mumkin bo'lgan eng ulug' narsa islomiy tarbiya. Islomiy tarbiya. Alloh taolo Qur'oni Karimda Mujodala surasida shunday deydi. Astaidu billah. Qad sami Allohu qawla allati tujadiluka fi zawjiha va tashtaki ila Alloh. Wallohu yasma'u tahawurakuma. İnna Allaha semi'un basir. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dar haqiqat Allah siz bilen öz cüfti haqida bahslashayotgan ve Allohga shikoyat qilayotgan ayolning sözünü eshitdi. Allah sizlarning basti cevaplaringizni eshitur. Albatta Allah eshitguvchi, ko'rguvchidir. Sahobalardan Avs ibn Somit roziyallohu anhuning ayoli Havla binti Salaba roziyallohu anhum ajma'i Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga keldi. Havla binti Salaba. Kelib aytdi: "Yo Rasululloh, erim menga men yosh vaqtimda uylandi. Chiroyim bor edi, molim bor edi, qarindosh urug'larim ko'p edi. Endi yoshim qarib, qornim kattayib, oilam yo'q bo'lib, molim tugagandan keyin endi kelib sen menga onamni kuragi kabi haromsan" dedi. "Menga haromsan" dedi. Menda uni bolalari bor. Chunki ularni tarbiyasi bilan men shug'ullanaman. Agar o'zim bilan olib qolsam, och qolib ketishadi. Qarang, otasi ularni boqadi, men tarbiyasi bilan shug'ullanaman. Otasi tirishchilik qilib, non topaman deb ko'chada yuradigan bo'lsa, betarbiya bo'lib qoladi bolalar. Chunki otasi ko'chada non topaman deb yuradi. Xulosa, ota ko'chadagi ishlarni albatta qiladi, yelkasidagi vojibi. Lekin undan avvalgi, undan ko'ra muhimroq bo'lgan vojibi farzandlariga Robbisini tanishligi, diniy tarbiya berishligi. Mana bir necha dars farzandlar tarbiyasining ahamiyati haqida suhbat qilamiz. Biz nimani o'rganyapmiz? Qanchalar yelkamizdagi yuk og'ir, qanchalik bu mehnatni uzoq qilishimiz kerak? Shu narsani anglashligimiz kerak. Avvalgi bir qancha darslarimizda tarbiyaga oid bo'lgan so'zlar. Birodarlar, ummat faqat tarbiya yo'li bilan yuksaladi.
Farzandlarımızga islomiy tarbiya berishlik bilan ummat yuksaladi. Johiz rivoyat qiladi. Uqba ibn Abu Sufyon o'zini o'g'lini muallimga topshiryotib, odob beruvchi kishiga topshiryotib shunday dedi. Meni bolamga odob berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni isloq qilishing bo'lsin. Meni bolamga tarbiya berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni tuzat. Chunki ularning ko'zlari seni ko'zingga bog'langan. Sen chiroyli ko'rgan narsani ular ham chiroyli ko'radi. Sen xunuk deb bilgan narsani ular ham xunuk deb biladi. Kimdan ta'lim olyapti bolalarimiz? Shunga e'tibor berishimiz kerak ekan. Masalan, behayo kiyinib yurishlikni madaniyat deb biladigan o'qituvchining qo'lida bo'lsa, bolangiz o'sha narsani madaniyat deb biladi. Avratlarni yopib, qizlarimiz hayosi bilan, ibosi bilan ko'chada yurishligini bu qaloqlikning alomati deydigan muallimaning qo'lida bo'lsa, bularga nisbatan qarashim shunaqa bo'ladi. O'qituvchi, muallim, murabbiy tarbiya beradigan qanaqa odam bo'lsa, o'quvchilar ham xuddi shularda. Shuning uchun kimdan ta'lim olayotganligini farzandlarimizga qarab qo'yishimiz kerak bo'ladi. Sen chiroyli ko'rgan narsani chiroyli ko'radi bolam, sen yomon ko'rgan narsani yomon deb biladi bolam. Farzandingizni odob beruvchiga, muallimga, tarbiyachiga topshirdingiz, bo'ldi. Nazaringizda. Nima demoqchimiz? Otalar bilan muallimlarda o'rtasida hamkorlik bo'lishlik kerak. Qarz ikki qo'ldan chiqadi. Agar berdim, qutuldim deydigan bo'lsangiz, u o'qituvchi nechta o'quvchisi bor qo'lida? Qaysi biriga diqqat qilib ulgursin? Ota-ona tomonidan nazorat bo'lishlik kerak bo'ladi. Tarbiya chiroyli bo'lishi uchun. Qarang, Uqba ibn Abu Sufyon yana nima deydi? Meni bolamga odob berishda birinchi qiladigan ishing o'zingni isloq qilishing bo'lsin. Muallimga aytayapti bu gapni. Sen chiroyli ko'rgan narsani ular ham chiroyli ko'radi. Sen xunuk ko'rgan narsani ular ham xunuk ko'radi. Ularga hukamolarning siyratlarini, adiblarning axloqlarini gapirib ber va farzandimni men bilan qo'rqit. Nima degani bu? Nima degani bu? Dadangga aytaman degan. Bu shu bo'g'iz ekanlar biladi. Dadangga aytaman deydi. Dadangga aytaman deydi. Ayta olmaydi deydi. Nimaga? Dadam kelmaydi deb yo'g'i. Dadam kelmaydi. Chaqirsa ham bormaydi. Oxirgi ota-onalar majlisiga chaqirganda maktabda farzandlaringizda. Mana erkaklar o'tiribdi. Qo'l ko'tarib qo'ylardi borganlar. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta bo'ladi, mingta odamga to'rtta odam bo'ladi. Dada, ota-onalar majlis bo'ldi, ene borib qo'yadi dedi. Sizni davomchingizdi shu bola. Sizni vujudingizni davomiydi. Qanaqa odam bo'lishligi, yaxshi yomon bo'lishligi sizga kerak edi. Siz bo'lmadingizmi? Endi xafa bo'lmang. Uqba davom etadi. Ularga kasalini bilmay turib, dorini berishga shoshilmagan tabib kabi bo'l. Kasaldan olmay turib, tabib dori tayinlamaydi. Kasalda aniqlaydi, keyin dorini. Xuddi shunaqa odam, shunaqa muomala qilgan farzandlaringa. Bu ishda senga suyandim. Farzandimni tarbiyasida senga suyandim. Uni senga topshirdim. Sen meni uzrni qabul qiladi deb kutma. Farzandlar ota-onalarning ko'zini quvonchi. Shuning uchun muallimlar o'zidagi eng zo'r narsani berish kerak. Eng zo'r narsani berishlik kerak. Ibn Xoldun o'zining muqaddimasida rivoyat qiladi. Harun ar-Rashid o'zini o'g'lini muallimga topshiryotib shunday dedi. Albatta Amirul Mu'minin senga o'zini jonini, ko'zini quvonchini topshiryapti. Ota-onalar uchun farzand bu qalbni chechagi, ko'zni quvonchi, qalbni bir gavhari. Shuning uchun muallimlar ham yelkasidagi omonat qanchaligini bilish kerak. Muallimlarga aytiladigan so'z yog'och usta yog'och bilan muomala qiladi. Yurist, advokat odamlarni muammolar bilan muomala qiladi. Temirchi temir bilan muomala qiladi. Tabiblar insonni jasadi bilan muomala qiladi. Bir hunarni ikkinchi hunardan balandligi shu hunar nimani ustida bahs yuritadi, shunga bog'liq. Demak, yog'ochdan ko'ra temir balandroq,
temirden göre tille balatırak. Tilleden göre insanın da cesatı balatırak. Şimdi muallimler neme bile muamela kıladı? İnsanların ruhu bile muamela kıladı. Tabibler de işem 60 yıl, 70 yıl. Yani ketedir. Sizler min bu parvarış kıyılar, doktor hakeler ne oladı bari bir? Ketedir. Ama muallimler adamın ruhu bile muamela kıladı. Eğer doğru talep yakınırsa, abadi cennetke varadı bu ruhu. Aksi halde abadi... Çünalıyım mı? Şunun için muallimlerde işi deka, masuliyetli, hatarlı ve şaraflı işi yok. Lekin taassuf, bizde muallimlerde kadarı en pas hesablanan mihnetlerden. En az aile kimi ki? 12 günde ayet koyarak, akeller mehtapke pul sarmlıyorlar. Ballar iler oku yaptı, peçke abar veriyorlar. Leninum so veriyorlar, Romanı torla veriyorlar, kışta ben sıra otursun. Şerahat kırıyorlar, dosyas yengele veriyorlar. Kareyler de 70. 80. ilgi cihazlarla türk sınıflar. Sılar gekerek onlar da okuşu. Buradalar sılar gekerek. Muallim ise cemiyetteki en muhum, en afzal taifa, farzantlar bile muamela kıladı. Demek muallim Allah'dan korkuş gerek. Ahta ah deyiş gerek, karanı kara deyişlik gerek. Muallim Allah'dan korkuş gerek. Çünkü muallimde közü bulan kareyde farzantlar dünyaya. Eğer yakşili dörgetse yakşı, yamali dörgetse yaman boladı. Keyingi noktamız. Terbiyeye ait nasihatler. Kişi farzandını terbiyeleş gerek. Lekin terbiyenin yolu köp. Müslüman kişi farzandını İslami, imani terbiye bilen terbiye kılıçlı gerek. Eğer muhanadanlığa kirip kalasan, esruşu kirip koygen, ahliyet koygen, ne dedi? Ballar kim geldi, kim geldi, karamaydı ya. Ve parva. Kendi de bir adab geçti dedi, kılı uğradı. Neme sebepten? Ata anası taşap koygen şimdi. Kareyler, köçatı köçüredi bağban. Tek kop koysan mı soradı o. Kere, şakı var ona kere, ama şakı var. Pütaş kere, doğru veriş kere, su koyuş kere, tayin çapış kere. Tek kop koysan ösü orada. Ama hala kendine ösü kaladı. Eğer bu darakta özünüz hala kendine buluşunu hala siz, mehnet kılıçlık gerek. Tek kop koysanız balayım ösü kalı orada. Fakat başkalar çap koyadı onu tayini. Başkalar pütap koyadı onu şakını. Başkalar da forma sekir kaladı o balayız. Mesela esir davrı diyen buradalar, adamlar da terbiye kılışken. Yolg'on gapirma, birodar haqqini yema, toza yur va hokazo. Ammo bu tarbiya nimani ustiga qurilgan? Dinsizlik ustiga qurilgan. Iymonsizlik ustiga qurilgan. Iymoniy islomiy tarbiyadan boshqa har qanday tarbiya shu dunyodagina asqatadi. Iymoniy islomiy tarbiyadan boshqa har qanday tarbiya faqat shu dunyoda asqatadi insonga. Ammo oxiratda foyda qiladigani fakat imani İslami terbiye buladı. Dini bilim, İslami terbiye insanı iki dünyada saadetke, faravanlıkke yeteliydi. Buradalar dini terbiye, dini bilim insanda hakikaten bir rahatlantıradı, faydalantıradı. Bu terbiye, bu ilim insanı dünyada adamlarda kalbiden joy alışlıkke alıp buradı. Adamlar içi de mertebesi yukarı buluşu ki alıp aradı. Kişi dini bilimden havarı bulsa, İslami terbiye agen bulsa, adamlar arasında işançlı adam buladı. Mükerrem buladı. Uluğ buluşu ki alıp aradı. Demek dini bilim, İslami terbiye insanını iki dünyada saadet yeteliydi. Buradalar çünkü her kandeyi talimden avval Allah'ını tanıtıyorduk. Tıl örgütkeni veremiz mi? Matematik, fizikten örgütkeni veremiz mi? Elbette veremiz, bunlar örgütçilik gerek. Ama bunlardan avval Allah'ını tanış gerek. Dinini tanış gerek. Şundan ki, nereye nasıl edeyim, o sonlu ibni özleştirelim. Günlerde burada Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mescide girip, bir kişini kürdü de, kim bu der sorardı? Resulullah. Bu adam Nassab deyişti. Nassab ne mi? Araplarını, kabileleri, nasıl nasablarını buladığın kişi deyişti. Peygamberimiz ettiler, bu ilim dedi, onu örgengenge fayda keltirmeydi. Bu ilimden bir havar adamge zarar keltirmeydi dedi. Çünkü avvalan bir insange birinci nabbette fayda keltirirken ilim bu
dini bilim. Ondan keyin başka bilimler ondan keyin berilishi kerak. Shuning uchun Abdullah ibn Amr roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Allahumma inni a'udhu bika min qalbin la yakhsha va min du'ain la yusma va min nafsin la tashba va min ilmin la yanfa'u. A'udhu bika min haulai arba. Parvardigor, men sendan qo'rqmaydigan qalbdan panoh berishingni so'rayman. Eshitilmaydigan duodan, to'ymaydigan nafsdan va befoyda ilmdan panoh berishingni so'rayman. Sendan shu 4 ta narsadan panoh so'rayman dedi. Siz o'rgangan narsa sizga faqat shu dunyoda emas, oxiratda ham asqatadigan ilm bo'lishi kerak. Bunga haris bo'lishingiz lozim. Imom G'azzoli aytadi, Qur'onda qaysi o'rinda ilm degan kalima zikr qilingan bo'lsa, bas bu so'zdan Allohni tanitadigan ilm nazarda tutilgan. Qayerda ilm deyilgan bo'lsa, yarfa'illahu alladina amanu minkum valladina utul ilma daraja. Oraylarda ilm berilgan kishilarni Alloh darajasini ko'taradi dedi. Qaysi ilm desa, Allohni tanitadigan ilm. To'g'ri hamda bir odam dunyodagi eng katta ilmiy unvonlarni olsin. Hamma mukofotlarni jamlagan bo'lsin. Agar Allohni tanimagan bo'lsa, bu ilmlar chunki qabrga kirishi bilan bu ilmlarda hamma unvonlar yer betida qoladi. Allohni tanitadigan ilmdan bexabar bo'lgan bo'lsa, kalimani bilmasa, halol-haromda farqiga bormagan bo'lsa, oqibati nima bo'ladi bu odamni? Biz farzandlarimizni zo'r fizik bo'lishini xohlaymiz, zo'r matematik bo'lishini xohlaymiz. Dunyo maydonidagi, dunyo ilm maydonida katta yutuqlarga erishishini albatta xohlaymiz, ammo Allohni tanitganimizdan keyin, diniy bilimlarni o'rgangandan keyin. Inechi, qayerga jo'natsangiz ham bolangizni, Allohni tanitib, diniy bilimni joylab qo'yganingizdan keyin, islomiy tarbiya berganingizdan keyin, dunyoda qayerga jo'natsangiz ham xotirjam bo'lasiz. Chunki e'tiqodi, dunyoqarashi shakllanib bo'lgan. 13 ga 14 ga kirgan bolalarni boshqa mamlakatlarga jo'natib yuboryapti otalar, eshityapmiz. G'arbmidi, sharqmidi? U bolani hali mo'l kallasi qatigani yo'q. Dunyoqarashi shakllangani yo'q. Nima oq, nima qora hali tushunmaydi. O'sha yurtlarga borar birodarlar, shularda suvini ichib, o'shlarni kepatasi kirib qolmasin. Dunyoqarashi o'sha yerda shakllanib keldimi? Bo'ldi, endi tuzata olmaysiz. Bu bolani yo'qotdingiz. Biz tarbiyaga oid so'zlarni gapiryapmiz. Kishi farzandiga rozgo'ylikni xuddi Qur'on oyatlarini o'rgatgandek ehtimom bilan, e'tibor bilan, diqqat bilan o'rgatish kerak. Rozgo'ylikni xuddi Qur'onni o'rgatgandek o'rgatishlik kerak. Erikmaslik kerak. Ba'zida ana shu 3-chimida 2-chi sinfda o'qiydigan bolangizni qo'lida qalam ko'rib qolasiz, siz olib bermadingiz uni. Qayerdan olding buni desiz, o'rtog'im falonchi berib turdi. Bo'ldi, xotirjamsiz. Yolg'on gapirmayaptimi ekan? Yarim kuningizni sarflab boring. O'sha falonchi o'rtog'ini chaqiring. Sen qalamni meni o'g'limga berdingmi? Yo'q. Agar bir marta borib turib, mana shu gapirgan gapi yolg'onligini tekshirib, bir marta chora ko'rib qo'yadigan bo'lsangiz, bola odatlanadi. Gapirgan gapiga javob berishi, qilgan ishiga javobgarlik borligini his qiladi-da, keyin olmaydi. Nima dema deylar? Ha, biz bola qoldi, nimalar yurmaydi? Telefonmidi, WhatsAppmidi, yana nima edi? Biz e'tibor qilmaymiz akalar. Tarbiyaga oid so'zlardan yana ayrimlarini o'qiymiz. Mana hozir farzandlar qarindosh o'g'illariga bemehr bo'lib ketgan, tanimaydi qarindoshlarini degan gapni eshitib qolamiz. Kim shuni aqlladi? Ota-onalar o'zlari. Avvalgi davrlarda mana katta otalarimiz aytsa, biro to'y qilsa akasi yoki singlisi oilasi bilan borib bir kun, ikki kun yotib shu yerda to'y o'tkazilardi. Ko'rmagan qarindoshlarni ko'rardi, tanimaganlarni tanib olardi. Hozirchi odamlarda fe'li tor bo'lib ketganidan bolalar qo'yib kelinglar deydi. Hozirga kelin oilalar. Bormi? Er indamay turaveradi. Uyda xotinda bo'lsa bolalar qo'yib kelinglar dedilar. Qarindoshlarni ziyofat o'zi bemalol o'tiringlar dedi. Endi qayoqdan bu bola qarindoshlarini tanisin? Qayoqdan ammasini bilsin, qayoqdan tog'asini farzandlarini tanisin? Ayb kimda?
özü karındaş uruglar nima yig'ilish kerak edi? Nima yig'ilish kerak edi? Siylar rahimda tikkalashligi uchunmi? Shu qarindoshlarda davomi kim edi? Shu farzandlarmidi? Bolalar qo'yib kelinglar dedi. Bemalol o'tiraylik. Shuning uchun ota farzandini valimamidi? Biror bir ilm majlisimidi? Ora churadi yetalab olib borsin. Mana tog'ing, mana ammangning o'g'li bo'ladi, qarindoshing tanib olgan bolani deb tanitsin. Bu narsa yo'q. Bu narsa yo'qib ketgan. Farzandni boshqalarning oldida xorlab bo'lmaydi. Masxara qilib berasiz bolangizni birovlarning oldida. Urib beramiz, baqirib beramiz, so'kib beramiz. Mana shu narsa ko'nglini sindiradi bolalar. Har qancha ta'lim bo'lsa, har qancha tarbiya bo'lsa, har qancha kaltak bo'lsa, alohida, alohida. Hammani oldida emas. Agar bola yolg'onga odatlanayotgan bo'lsa, bir marta ogohlantiriladi, bir marta tanbih beriladi, keyin bir chora, biror bir jazo qo'llashlik kerak bo'ladi. Chunki aytdik, yolg'onchilik ham boshqa odatlarga o'xshab, yoshligidan o'rganiladigan narsa. Yana tarbiyaga oid so'zlardan Ibn Sino shunday deydi, farzand tarbiyasida bola maktabida odobi, odatlari chiroyli bo'lgan, yaxshi bolalar bilan bola birga bo'lishligi kerak. Ulfating degan gap bor. Farzandingiz yaxshi odamlar duvollari bilan, odobli, xulqli bolalar bilan birga bo'lsa, shu tarbiya ulamolar aytadi, farzand o'zidagi odatlarni 60%dan ko'prog'ini o'zini tengqurlaridan yuqtiradi, qolgan qismini ota-onasidan yuqtiradi deydi. Tushunarlimi? Farzandingizda qanaqa bir odat bo'ladigan bo'lsa, buni 60%dan ko'prog'i o'zini tengqurlaridan bo'ladi. Undan ozrog'i ota-onasidan olinadi. Shuning uchun kim bilan ulfat bo'layotganiga qarashlik kerak bo'ladi. Bu zamonda birodarlar otalarga, onalarga duch keladigan eng katta muammo va eng birinchi muammo farzand tarbiyasi. Biz farzand tarbiyasining ahamiyati haqida so'z yuritdik. Alloh taolo Qur'onda shunday marhamat qiladi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islamu dina. Bugun sizlarga diningizni komil qildim. Ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din qilib tanladim. Parvardigorimiz dinimizni komil deyapti. Mukammal deyapti. Demak bu din birodarlar hayotimizda bizga nima ko'rsatma kerak bo'lsa hammasi bor. Farzand ham hayotimizni bir qismimi? Farzandlar siz bilan bizni hayotimizni bir qismimi? Demak albatta bu haqida ham ko'rsatma bor. Qur'on oyatlarida, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnati mutohharasida. Fasod yoyilgan bu zamonda birodarlar birinchi o'ringa chiqayotgan ish farzand tarbiyasi bo'lib qolyapti. Agar musulmonlar o'zlarini hayotida Allohning kitobini, payg'ambarimizning sunnatini tatbiq qilishganida hozirgi achinarli holatga tushib qolmagan bo'lardi musulmon. Otalar bir ikkinchisiga shikoyat qilib qoladi farzandidan. Bolasi ota xohlagandek bo'lmadi. Tarbiyasini buzadigan holatlar, fitnalar ko'payib ketdi. Atrof fasodga uchrab ketdi. Dunyo qarashini buzadigan hilalar ko'payib ketdi. Hamma narsa gunoh ma'siyat qilishga chaqiradi. Shuning uchun biz bu zamonda fasodga uchragan bu zamonda otalarga birinchi uchraydigan eng katta va eng muhim muammo bu farzandlarni tarbiyasi desek biz mubolag'a qilgan bo'lmaymiz. Agar mana shu ko'rsatmalar bilan ish tutilganida farzandlar otalarning ko'zini quvonchi bo'lar edi. Endi albatta hammani farzandlari betarbiya bo'lib ketdi deb aytmaymiz. Tarbiyasi bilan shug'ullangan, bir odobli, axloqli farzandlar ham bor. Lekin umumiy ahvolga qaraladigan bo'lsa, ahvol yaxshi emas. Ha, albatta ota-onasi solih bo'lib turib, farzandi noqobil bo'lganlar ham bor. Bu xos holatlar. Masalan, Nuh alayhissalom Allohning payg'ambari edi. O'g'illardan bittasi kofir bo'ldi. Xos holatlar bor. Ota-ona zo'r, lekin farzand noqobil. Lekin bu juda bir nodir holat. Kam holat. Demak, eng ulug' amal farzandni iymon bilan tarbiya qilishlik. Odatda otalar
40'a kirgandan keyin Rabbilari bilan aloqalarini tuzatishga tushishadi. Boshqacha qilib aytsak, 40'a kirganda eskiradi. Bu vaqtga kelib foiz ketib bo'lgan edi. Bolasining yoshi 27 bo'ldi. Endi har qancha urinmasin, foiz ketdi. Vaqt o'tdi. Agar bu otalar islom manhajini bilganida, tushunganida, shu bilan o'zi yashab, farzandlarini shu bilan tarbiya qilganida bu bolalar boshqacha bo'lar edi. Endi vaqt o'tdi, dindan uzoq yurdi, manhajdan tashqarida bo'ldi, dunyo topish bilan ovora bo'ldi. Uy solish kerak, tom yopish kerak, mashina olish kerak, chek solish kerak deb yuraverdi, ko'chada qoldi, bolalar tarbiyasi qolib ketdi. Endi o'ling, kishi ulg'ayganda, keksayganda shu farzandlari atrofida shunday jamlanib tursa, otasini dilini olishlikda og'ir gunohligini bilsa, otasini ko'nglini ko'tarishlik qanaqa ulug' ibodat ekanligini bilsa, har birta og'zdan chiqqan gapni muhayyo qilishlikka shay turissa, hurmat qilsa, albatta bu oqsoqol dunyodagi eng baxtli oqsoqol bo'ladi. Birodarlar, farzandlarimizni tarbiyasiga sarflagan vaqtimiz, kuchimiz, moli dunyoimiz minglagan barobar ziyoda bo'lib qaytib keladi dunyoda o'zida ham. Shuning uchun farzand tarbiyasini mukofoti faqat oxiratga olib qo'yilgan emas. Farzandlarni chiroyli islom bilan tarbiya qilgan odamni mukofoti shu dunyoda ham beriladi. Yana shunaqa farzandlar ham bor. Ota-onasiga bir musibat, balo. Boyagi ko'chat singari shunday katta yeb qolgan. G'ami yeyish, ichish, kiyish. Chiqib mehnat qilishlikka bir yuragini quvvat yetmaydi. Tayyor narsani tekinxo'r bo'lib yeydi. Yeganda ham to'g'ri-to'g'ri yemaydi. Ona yo'qmi? Mana yo'qmi deb turadi. So'qinday bo'lib qoladi. Buni ham kim tarbiyaladi? Shu otani tarbiyaladi. Kim shunaqa qilib tambal qilib qo'ydi uni? Shu otanami? Ota-onasiga quldek muomala qiladi. Shu farzand shu ota-onani o'zini mehnatini samarasi. Kishini qiladigan eng ulug' amali farzandini islomiy tarbiya bilan tarbiya qilish degan. Alloh subhanahu va taolo eshitilgan barcha bir ma'ruzalarga amal qilishlikka hammamizga tavfiq bergan bo'lsin.